Nega keng dunyoni torga yoyasiz? Noshukrlik qilib qalbni o'yasiz. Aytingchi, siz pulga qachon to'yasiz? Shukur qilishni ham o'rganing endi. Qo'shnining devori bir paxsa baland bo'lib qolsa, ko'zga to'ladi nafrat. Qalbingiz egallab olibdi hasad. Havas qilishni ham o'rganing endi. Nihol yo g'unchaga berasiz ozor, ikkisini ham buyuk orzulari bor. E'tibor bermaysiz, yig'laydi zor zor. Mehr berishni ham o'rganing endi. Birovning ko'rsatib qo'lning uchida, ko'p ishga qodirsiz pulning kuchida. Shayton hiylasi odam ichida. Qadr qimmatni ham o'rganing endi. Fotima balki biroz telbaroq. O'zingizni undan tutmang siz yiroq. Ko'ngil uchun faqat ozgina ozroq. Do'stim, do'stlikni ham o'rganing endi. Hammaga emasdir bu nasihatim. Javobsiz qolmasin ilk muhabbatim. Mening bu oshiqlik talabim haqqim. Sevgilim, sevishni o'rganing endi. Assalomu alaykum, she'riyat ixlosmandlari. Sizlar bilan men, Jahonova Fotimaxon, birga bo'ldim. E'tiboringiz uchun rahmat.